Assalomu alaykum. China Motors kanal a'zolari, China Motors menejeri Mahmudov Muhammad bo'ladi ismim. Siz bilan bugun Bike X3 elektromobil qisqacha obzorini olib o'tamiz. Xitoyning mashhur bo'lgan Bike kompaniyasida ishlab chiqarilgan avtomobili, ya'ni Bike X3 elektromobil avtomobilini qisqacha obzorini ko'rsatib o'tamiz. Bitta faralarga e'tibor beramiz. Faralar juda chiroyli, leddan ishlab tayyorlangan. Kechqurun yomon chiroyli yorug'lik beradi. Xo'p, bu yoqda zaryadnik. Shinalarimizga o'tsak bo'ladi. Shinalarimiz 17 razmerdan iborat. 215 50 17 Nexen balon turibdi. Xo'p, kapotiga o'tsak. Kapoti ham ancha kattaroq. Sparkingidan ko'ra kengroq. Xo'p, bitta zapaska balon ключ qo'ysak bo'ladi. Orqalari keng Sparkdan ko'ra. Trekkerdan sal kichikroq, Sparkdan kattaroq. Mashinamizni endi ichkari salonini ko'rib chiqamiz. Mashinamizni yoqdik. Mashinamiz xo'p. Ma'betlarida funksiyalari bor. Funksiyalarni qaralat qilib, ko'rishaman. Hattoki balonni damni ham ko'rsatyapti. Mana 3 ta balonimiz dam kam ko'rsatyapti. Xo'p. Mana bu navigator bo'ladi.
Navigatorni men yo'qdan. Xo'p, mana shu ochamiz. Xo'p, mana ochganda. Navigator ochiladi. Fleshka qo'ysak, hattoki klip, muzika, video kliplarni ko'rishimiz ham mumkin bu yerda. Mana bu yoqda konsonerlari bor. Konsonerlari bor. Xo'p. Домой. Mana bu yoqdan konsonerni yuklasak bo'ladi, xohlasak mana bunday. Labboyga qo'yib qo'yamiz, xohlasak. Mana bunday yuziga qo'yib qo'yish mumkin. Bu yerdan qo'yib qo'yib, hatto tuman eshitilyapti. Konsonerimiz. Radio bo'ladi, radio muzikalarni eshitib ko'ramiz. Balan pas qiladigan knopkamiz. O'chirmoqchi bo'lsak, parametrni mana bu yerda o'chirish ham mumkin. Qulay qilib ko'rsatilgan. Skorslarimiz Chrome'dan, sifatli Chrome'dan ishlangan. Skorimiz 3-ta 4-ta pozitsiyali ekan. R, N, D. Oldin, orqa. Oldin, orqa va sport rejimi ham bor ekan. Ruchnik avtoparkovkasi ham bor. Xo'p. Mana bu yumshoq plastikdan ishlangan ekan. Bu yoqqa material. Mana bunisi sidenligimizni orqa oldin xuddi Mercedes ishlangan ekan. Oldin orqa qilib ko'rapsizlar, mana ko'rinayotgan bo'lsa. Sidenligini upravlyat qilish funksiyasi bor ekan bu yerda. Bular ham yaxshi sifatli plastikdan ishlangan. Bu yerda mavjudlari chiroyli. Mavjudlari koja ekan. Yo'q, plastik. O'zining kolonkalari bike nomli. Xo'p. Bu avtosiklonni upravlyat qiladigan joylari, bu bokovinka oynachalarni upravlyat qiladigan yo'q. Xo'p. Yana funksiyamizda panorama lyuk mavjud. Uni ham upravlyat qilishni iloji bor. Mana bu yerda. Mana bu parchasi yopsak bo'ladi. Ochib qo'yamiz. Bunisi lyukniki ekan mana. Xohlasangiz oxirigacha ochamiz. Xohlasangiz. Xullas lyuk panoramalar bor mashinamizda. Xo'p. Mashinamizni yana afzallik tomonlarimiz. Mashinamiz 600 km/gacha bemalol bosib, haydab yurishingiz mumkin. Qulaylik tomonlari juda ko'p mashinamizda. Xo'p, yana mana bu yerda yaqinroq keling, achki uchun joy ham bor. Mana achki qo'yib qo'yadigan joy ham bor ekan. Xo'p, sidenalarimiz koja. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, koja sifatli kojadan ishlab chiqilgan. Orqalari ham juda keng. Mana sidenani oxirigacha ketirganmi? Yana shuncha joy bor. Xullas komfort. Bu yoqda ham xuddi shunday. Sifatli plastikdan ishlangan. Ruchkalari ham sifatli plastik. Mana bu yerda narsa qo'ysangiz bo'ladi, suv yoki kimbiron yeydigan narsa qo'ysangiz bo'ladi. Mana bu yerlari yaxshi kojadan ishlab chiqarilgan, sifatli.